Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on mol bozori, hafta kuniga bozor, yakshanba kuni, 2026-yil 4-yanvar. Ona bola qo'y narxlarini yoritib o'tamiz, xudo xohlasa. Obuna bo'lib, layk bosib kuzatib turaverasizlar. Aka, nechi pul aytyapsiz qo'ychan? 8. Yosh qanday, aka? Yoshdan qari o'tgan davr. Ha? Yoshdan qariga o'tgan davr. To'ldirgan ha tish. Balachasi nima edi? Qo'chqorcha ekan balachasi. Nechi pul so'ra, aka, bozor realni so'ragan edi? Ha? 28 ming so'm. 6 million 800 ming so'm so'rab berilmabdi mana. Qo'yimiz surishi. 8 million aytyapti, 6 million 800 ming so'ralib berilmabdi, hurmatli obunachilar. Nechi pul aytyapsiz, aka, bularni? Ona ballarni. 7 million? Yoshi kattaroq qo'y. Bolasi nima edi, aka? Urg'ochi. 7 million narx aytilyapti. Bozor nechi so'ra, aka? Ikkalasi so'rab, tog'a. Nechi pul so'rayapsiz, aka? 6 million 100 dan, aka. 6 million 100 dan akamiz so'rayapti. Mana bolachasi. Aka, nechi pul aytyapsiz bu ona bola? Qaysini bolasi bu? Shuni bolasimi? Nechi pul aytyapsiz, aka, buni? 9? 9 million aytilyapti. To'rtinchi bolasi, по-моему. Beshinchisi bo'lmasa to'rtinchi bolasi. Bozor nechi so'ra, aka, real so'ragan? 7 million so'radi, ha, berilmadi. Balasi nima edi? Urg'ochcha. Simjun. 7 million so'ralib berilmabdi mana bolachasi, hurmatli obunachilar. To'rtinchi, beshinchi qoringa tuqqan variantda. Aka, bular bo'g'ozmi? Nechi puldan aytyapsiz bularni? 6,5 dan? Yoshi qanday? Shak, ikki tish, ha? Ikki tish mana. 6,5 dan aytilyapti, hurmatli obunachilar. Bozor nechi so'rayapti, aka? Aka, 10 million so'rayapti. Ikkovini 10 million so'rayapsiz, ha? Ikkovini 10 million so'm so'ralyapti, berilmayapti. Yosh qo'ylarimiz. Bo'ylari ham shu 82, 83 shu atrofdagi qo'y. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul aytyapsiz bularni? Aka, nechi pul aytyapsiz bularni? Ha? Endi olayman, aka. Aytmayapsizmi? Ha. Aka, buni qancha aytyapsiz? Urg'ochami bu? 13. 13 million aytyapsiz, ha? 13 million aytilyapti, hurmatli obunachilar, juda ham yaxshi qo'y ekan. Bo'g'oz, ha? Yoshi qanday, aka? 2 tish. Ikki tish. Shuni bitta отдельно mixlaydi. Mana, hurmatli obunachilar, quloqlari ham juda ham. Bozor so'rami, aka? 10 million bo'ldi. 10 million qilib berilmabdi. Bo'ylari 90 shu atrofdagi, 88 shu atrofdagi qo'yimiz. Bitta kallasini ko'taringda, aka, quloqlari bitta ko'rinsin. Mana. Hurmatli obunachilar, 20 qulog'i ham. Aka, nomer qo'yamizmi? Qiziqqanlar telefon qiladi-da, aka. Yo'q. Ayting, aka. Necha? 94lik 483 483 85 55. 85 55. Raqamlari aloqaga chiqib, akamizdan ishqozlar. Ishqozlar bo'ladi-da, aka, buni. Mana quloqlar. Mana 20. Ona bola ko'ringlar, bo'z qo'ylar. Bu ona bola nechi pul bu? 7 million so'm deyapman, aka. 7 million so'm, ha? Yoshi qanday buni? 2 yoshar qo'y. Ha, 2 yoshar, ha? Bolasi nima edi? Bolasi nima edi? Qo'chqor. Qo'chqorcha. Bozor nechi qildi realni bo'lgan savdosi? 63 qilyapti. 6 million 300 ming so'm bo'lgan, berilmagan mana. Toza yosh qo'ycha. Ikki tishda qo'chqorcha bolachasi. Aka, nechi pul aytyapsiz buni? Sog'imli. 4 million? Yoshi kattaroq qo'ymi? To'ldirgan. Tish to'ldirgan, bo'g'oz ha lekin. Yo'q, tug'gan bolasi qo'ygan. Ha, tuqqan qisir. 4 million aytilyapti. Bozor nechi so'ra aka? Bozor nechi so'ra real bo'lgan? 3 million so'm so'ralibdi, berilmabdi. Op qo'chqorga qo'shib boqaversa ham bo'ladi, yo bo'lmasa suttirish boqsa ham. Yetim qo'zilarni katta qiladi hali. Yetim qo'zi katta qiladi, ha. Yelini bor ekan, hali suti bor ekan. Nomer qo'yamizmi aka? Nomer qo'yamizmi? Qo'ying. Ayting. 88 88lik 204 704 04 07. 04 07 raqamlariga aloqaga chiqib, akamizdan bog'lansangizlar bo'ladi. Aka, sotasiz bitta gapirib. Mana shu qo'ylarni to'g'laydi. Aka, bu ona bolalarni nechi pul aytyapsiz? Ha? 8 milliondan, ha? Bozor nechi so'ra aka? 7 dan, ha? Bolalar nima edi? Qo'chqor. Yoshlari yosh. 4 tish, 2 tish shu atrofdagi mana yuzidan ma'lum. 7 milliondan berilmayapti ekan. 8 million aytilyapti. Narxlar balandroq. Nomer qo'yamizmi aka? Bormi davom? Nomer qo'yamizmi? Ha. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul aytyapsiz buni? Buni bilan. 6,5 ha? Yoshi qanday buni? 4 tish qo'yimiz. Bolachasi nima edi? Urg'och. 6,5 million aytilyapti. Bozor nechi so'ra aka? Bozor 57 so'ralib berilmadi. Shu qo'yimiz. Tog'a, qanchadan aytyapsiz bularni? 8 baho qo'yapman aka. Alloh 8 million baho qo'yyapsiz. Yoshi qanday yoshlar? 8 million qilyapti. 4 tish, 6 tish shu atrofdagi. 3 qoringa, по-моему. Bozor nechi so'ra aka? 8 so'rayapti 6 dan. Uchovini, ha? Ichini bo'g'ozim ichini. Qaysi bo'g'oz? Anovmi? Ha, Narkens bo'g'oz ekan. Bolalar qo'shadi. 6 milliondan so'ralyapti ekan. Qo'chqor. Aka, nomer qo'yamizmi? 91lik 91lik 545 545 78 85 raqamlari aloqaga chiqib akamiz bilan bog'lansangiz bo'ladi. Aka, boshqa ham bormi davomi yana? Ha? Tayin mo'l ekan. Akamizga telefon qilaverasizda. Variant bor. Qayerdansiz aka? Meva olti biza. 5,5 6. Ha, Mevalidan aka akamiz. Aloqaga chiqaverasizda, davomi bor ekan. Kelishib, mayli aka, savdoyingiz bersin. Bular aka nechi puldan aytyapsiz bu g'ozlar? Bu g'ozmi bular? Nechi puldan aytyapsiz? 7 milliondan berdim. 7 milliondan mana bu ikkovini aytyapsiz, ha? Bu ham, ha? Uchalasi kattarog'i 7 milliondan. Bozor nechi so'ra aka, realni bo'lgan savdosini ayting. Mana buni so'rayapti 6 million. Mana shu 6 million so'ralyapti ekan. Yoshi qanday mana shu? Tishlarini bitta ko'rsating. 4 tish. 4 dan 6 ga chiqaribdi. Yaxshi. Nechta kerak bo'lsa dastlabki qilib beraman. Bor ha, aka davom. Nomeringizni ayting aka. 94lik 94lik 009 009 35 35. 35 35 mana akamizga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa davomi ko'p deyapti. Dastavkalarini ham qilib berib. Aka, bo'ylarini o'lchab nima qilib, ha? Bo'ylarini o'lchab nomeringizga chiqsa, Telegramdan tashlab beraverasiz, tishlarini ko'rsatib. Davomi ko'p ekan akalar. 100 ta bor ekan mana. Qaysi bilmadim. Shamsiddin o'z aka. Shamsiddin o'z deb yozsangiz chiqadi. Ha, qo'ychamiz. Nechi pul bo'ldi savdosi buni? 5,5. Yo'q, 5,5 bo'lgan. 47 so'rayapti. Ha, 47 so'rayapti. 47 so'rayapti ekan akalarimiz. Shamsiddin o'z. Ha? Qo'zi ha bu? Shamsiddin o'z aka. Shamsiddin o'z. Qo'zi ha? Ha. Ha bering akaga. Bering, kelishtirib bering. Aka umringiz Ha, tog'larimiz. Ha, olamiz. Bitta tishini ko'rsatib qo'ying aka, qo'zi. Mana qo'zi necha oylik bo'g'oz? Ha, to'ldirolmayman. Yaxshi qo'chqorga qo'shilgan ha, arashang. Arashang yaxshi qo'shqorga qo'shilgan ekan, bo'yna ko'rib o'tib ketuvdim-da men, gapxonasini ko'ruvdim. Hurmatli obunachilar. Ha. Dumma razrezlari ham bor. Alloh ketgan.